Eliqalo tumani Sarabiy ovul fuqarolar yig'inda istiqomat qiluvchi Sharipovlar oilasi har yili bahor kelishi bilan bayramlar arafasida qarindosh urug'lar bilan bir yoqadan bosh chiqarib, sumalak pishirishni an'anaga aylantirganlar. An'anaga sodiq qolgan holda bu yil ham Sharipovlar oilasida sumalak sayli o'tkazildi. Ushbu oila azaldan ahillikda va tinch totuv yashab kelmoqda. Sumalak butun bir oila qarindosh urug'lar tomonidan tayyorlangan ligi ham ularning ahil inoqligidan darak beradi. Bu sumalak sayli qarindoshlarning barchasiga bayramona kayfiyat va shirin diydor baxsh etdi. Oilada voyaga yetayotgan yoshlar ongiga ham milliy an'analarimizga e'tibor va hurmat tuyg'usini singdirish, qarindosh urug'lar orasida mehr, oqibat, ahillik va birdamlik hissiyatlarini mustahkamlashga ham xizmat qildi. Darhaqiqat, sumalak sayli orqali qarindosh urug'lar o'rtasida o'zaro mehr, oqibat hamjihatlik kabi fazilatlar yanada sayqallanib boradi. Tashkil qilingan sumalak sayli qizg'in kuy qo'shiqlar bilan yanada esda qolarli bo'ldi.